Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ilunda o'zgarishlar. Ya'ni silosi mujarratda o'zgarishlar bo'ladi, deyaptilar. Fos hamzali, ya'ni kalimaning fos hamzali kalimalarida hamza hatta yozilmaydi. Yozuvda yozilmaydi. Ahozaniki nima bo'ladi? A xizun bo'ladi. Masalan, a xizun bo'ladi. A? Lekin nima qilamiz? Hatta yozmaymiz-da, to'lqinli mat qilib qo'yamiz. A xizun bo'ladi. Muzoflarda idg'om qilinadi. Farirun, farrun, rodidun, roddun. Ya'ni muzoflarda bir-biriga kirgizib yuboramiz, deyaptilar. Ajoflarda illat harfi mana bayun illat harfi ye. Zoida alifdan mana bu zoida alif. Zoida alifdan keyin bo'lgani uchun hamzaga qalb qilamiz. Bayun, xawifun mana kasal harf zoida alifdan keyin kelgani uchun nima bo'ldi? Hamzaga alishtirdik. Xawifun. Qawilun, qailun. Buni bilamiz. Oxir illat harfi bo'lsa nima qilamiz? Kasra va zamma illat harfiga og'ir bo'lgani uchun sokin qilamiz. Mana arromiyu, arromi, adda'iyu, adda'i bo'ladi. Lekin aliflom bo'lsa bu yerda, aliflom bo'lmasa tanvin bo'ladi. Hozir bersalar kerak. Hop. Zamma va kasra sokin qilingach, ikki sokin yo va tanvin nuni bir joyda bo'lib qolgani uchun harfi illat yo hazf qilinadi. Bu yerda aliflom bilan kirsa, oxiri kasrali bo'lsa, arromi, adda'i, adda'i, ya'ni yegalishadi. Adda'i, nega yegalishini qoida bor. O'zimiz ko'ramiz. Xo'p, zamma va kasra sokin qilingach mana romiyun bo'lgan aslida. Bu yerda aliflomi yo'q. Romiyun, to'g'rimi? Zamma va kasra sokin qilingach ikki sokin yo va tanvin nuni bir joyda bo'lib qolgani uchun harfi illat yo hazf qilinadi. Xo'p. Romiyun bo'ldi. Yoki zamma og'ir, shuni nazar tutyaptilar. Masalan, roviyun mana. Yoki zamma og'ir. Tushirib yuboramiz, nima bo'ladi? Romiyin bo'ladi. Ye bilan nun orasida ijtimoiy sokin. Ikkita sokin jamlandi. Yen olib tashlaymizda, nini nunni tanvin qilib olib tushib qo'yamiz, romin bo'ladi. Roviyun, yega zamma og'ir, roviyin bo'ladi. Yen olib tashlaymiz, rovin bo'ladi. Tushunarli? Zamma va kasra sokin qilingach deyaptilar. Nun bilan ye orasida nima bo'ladi? Ijtimoiy sokin, ya'ni ikkita sokin bir joyda jam bo'ladi. Talaffuz qiyin. Kasal harf olib tashlaymiz, tanvin qilib pastga olib tushib qo'yamiz nunni. Bo'ldi. 63-chi mashq. Quyidagi fe'llardan ismi fa'illar yasang. I'vajja mu'vajjun akhara mu'akhirun a'yana mu'ayinun najjama yunajjimu munajjimun akala akilun masha mashin abada abidun marra marrun iltafata multafitun nama naimun va hokazo. Qilib ketaveramiz. Silosi mujarrad bo'lsa fa'ilun, silosi mujarraddan boshqa bobda bo'lsa muzorisini topamiz. Muzori harflarini o'rniga zammali mim olib kelib, o'sha muzorat harfini oxiridagi oldingi harfni kasraga qilamiz, bo'ldi. Masalan, mana iltafata yaltafitu bo'ladi. Bu o'zi aslida. Yozing mana. Iltafata muzorisi yal ta fi tu bo'ladi. Muzorat harfini o'rniga zammali mim olib kelamiz. Olib tashlaymiz buni. Mana multafitun. Oxirini tanvin qilib qo'yamiz, bo'ldi. Quyidagi ism fa'illarning fe'llarini toping. Muslimun, aslama yuslimu aslim muslimun. Mutaraddidun, taraddada. Musafirun, safara. Mumkinun, amkani yumkinun. Fashin, fasha yafshi yoki boshqacha bo'lishi mumkin. Topib olamiz buni lug'atini. Maddatun. Nima bo'ladi? Vadin. Da'irun. Mujahidun. Daro bo'ladi, jahada bo'ladi. Bu madda, madda bo'ladi. Qaraymiz. Bu yerda mana zammali mim kelsa, silosi mujarraddan boshqada bo'ladi. Agar fathali mim kelib, undan keyin alif bo'lsa, bu silosi mujarradda o'zida bo'ladi. Munasibun mana, zammali mim keldi. Zammasiz mim, fathali. Demak, silosi mujarrad. Zammali mim keldimi? Demak, bu silosi mujarraddan boshqa bob bo'ladi.
Endi sulosiy mazidmi, ruboiy mujarratmi, ruboiy mazidmi, uni biz chetdan qo'shilgan harfiga qarab bilib olamiz. Masalan, mana musafirunda zammali mim, demak, sulosiy mujarratdan boshqa bob. Qaysi bob? Mana safari, alif qo'shilgan. Safari, yusafiru, safir. Bo'ldi. Ashiqun mana. Bu yerda zammali mim yo'q, demak, bu sulosiy mujarrat. Zammali mim bo'lsa, sulosiy mujarratdan boshqa bob bo'ladi. Fathali mim bo'lsa, u sulosiy mujarrat bo'ladi. Ya'ni fathali mim emas. Boshdagi harf fathali bo'lsa, undan keyin alif kelsa. Masalan, mana boshdagi harf fatha, undan keyin alif. Mana bunda chalg'inma. Fathali alif. Bu yerda yo'q. Fathali alif. Boshidagi harfning harakati fatha bo'lsa va undan keyin alif bo'lsa, uni nima bo'ladi? Sulosiy mujarrat bo'ladi. Zammali mim bo'lsa, sulosiy mujarratdan boshqa bob bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.